Barchaga assalomu alaykum. Andijon Tunukaxon kanalini a'zolari, mana navbatda ishimizni xudo xolasa o'ta bomba qilib berdik. Bu xonadonimizni marhamatda yakunladik. Oqqa shokolatimizdan foydalanib, tayni esa shokoladga oq pianinamizdan qilib, karnizimizni oq lola gullarni qo'yib, xudo xolasa o'ta go'zal qilib berdik obunachilar. Kanalimiz yangi bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yinglar. Bugun mana 10-aprel kuni xudo xolasa yakunlab berdik. Xudo xolasa xizmatlarimiz vodiy bo'ylab bemalol murojaat qilaverasizlar obunachilar. Bu shapkamiz 1,5 chiqqan shapkamizga shunaqa hollarda tunikafonimizdan foydalansa, xudo xolasa o'ta go'zal ideya bo'lib chiqadi. Ishimiz xudo xolasa tekizligi sifatiga inshaalloh javobimizni beramiz. Xudo xolasa bemalol aloqaga chiqaverasiz, nomerlarimizni ekranda qoldirib ketamiz. Mabodo sizlar musofirda bo'lsanglar ham Telegram, WhatsApplarimiz ham bor. Bemalol Telegram, WhatsAppimizdan ham murojaat qilsanglar bo'ladi obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammanglarga yaxshi.